Ozum karakterim şunaka, nima bo'lishidan qat'i nazar, to'g'ri gapni aytaman. Ko'pchilik savol beradi, nima uchun bu ko'rsatuvda? Siz qiyin emasmi, zarilmi sizga birovning muammosi, to'g'ri? Va meni ismimni qo'yishmagan ular. Ismingni bilan tug'ilgansan deyshadi, ya'ni shuni bilib qo'y, men har doim yoningdaman. Men har doim nima bo'lishidan qat'i nazar seni qo'llab-quvvatlayman. Juda qattiq qo'l odamman, to'g'risini aytishim kerak. Juda ham qattiq qo'lman. Qarshimizdan chiqqan har bir insonning o'ziga xosligi bor. Ular yoki dars bo'ladilar, yoki do'st. Har birimizni to'g'ri yo'lni tanlash va to'g'ri yashash imkonimiz bor. Tanlovni esa o'zimiz amalga oshiramiz. O'ziga xos ovoz tembri, uslubi bilan ham tinglovchilarga, ham tomoshabinlarga yaxshi tanish bo'lgan boshlovchi Tursunoy Alimova bilan aynan hayotda uchratganlari, olgan saboqlari va xulosalari haqida gaplashdik. Insonni yuksaltiradigan hislatlar meni nazdimda to'g'rilik bo'lsa kerak. Qanday vaziyat bo'lishidan qat'iy nazar, o'sha vaziyatga xolisona baho berish kerak deb o'ylayman. Sababiki, ba'zi shunday holatlar bo'ladiki, kimdirdan xijolat bo'lganingizdan, kimdirdan hayiqqaningizdan deyliga, o'sha qarshingizda turgan o'sha voqelikni, bo'layotgan bir voqelikni boshqacha qilib aytish. Chunki ko'p kuzatganman hayotda. Boshinga qilich kelganda ham to'g'ri so'zni aytgan degan gap bor-da. Men o'zim xarakterim shunaqa. Nima bo'lishidan qat'i nazar, to'g'ri gapni aytaman. Keyin nima bo'lishidan qat'i nazar, haqiqatni aytishim kerak. Shundaylar bo'ladiki, ular his qilayotganlarini tiliga chiqara olmaydi. Ammo bu ular hech kimni sevmaydi degan emas. Ular so'zsiz ardoqlaydi, so'zsiz qadrlaydi. Undan hayotingizda fe'l-atvoringiz pand bergan holatlar bo'lganmi deb so'radik. Ko'p bo'lgan va bo'ladi ham nazarimda, chunki inson tug'ilibdiki, o'sha xarakter shakllanib boradi umri davomida va hozir shakllangan xarakter egasimiz. O'zimizni o'zgartira olmaymiz. O'zgartirish mumkindir balki, bilmadim. Lekin qiyin bo'lsa kerak. O'zimni o'zgartirishga harakat qilmaganman, qilmayman ham. Lekin ko'p marotaba dakkayganman. Hayotda eng muhimi o'zlikni saqlab qolish kerak. Chunki hayotda qolgan barchasini baribir boy beramiz. Turli taqdirlar bilan ishlash jarayonida ularning holatlarini his qilgan har qanday ijodkor beixtiyor ular ta'siriga tushadi. Ijodning mashaqqati shunda. Xohlaysizmi yo'qmi ta'sir qiladi, sababiki har bir taqdirni ichiga kirib, uni o'sha yechimida ishtirok etyapsizmi, xohlang xohlamang baribir ezilasiz o'sha odam uchun, siqilasiz va o'sha narsa bilan, o'sha xayol bilan ba'zi juda mana bugun hozir yaqinda syomka bo'ldi. Ota-onasini ko'chaga haydab yuborgan o'g'il ota-ona 2 yildan beri ko'chada yuribdi. Bilasizmi, endi u ko'rsatuvni tugatib, yana bir boshqa ko'rsatuv olishimiz kerak aslida. Endi ichimdagi shu yuragimni xapqirishi, shu badanimni titrashi menga yomon ta'sir qiladi. Men o'zimga olaman. Nahotki shunday farzandlar bor. Misol uchun deylik, hali ham aytib o'tdim, bu narsani ijtimoiy tarmoqlarda ko'rishimiz mumkin, qo'ni-qo'shnidan tanish bo'lishdan eshitishimiz mumkin, lekin u narsani siz yoningizda o'zingiz ko'rib his qilib turishingiz bu juda ham og'ir odamga. Juda ham qiynalaman. Ishlash jarayonida o'zimni shu vaziyatdan chiqarishga ancha-muncha o'rgandim. Lekin bu degani shunchaki qabul qilib, hozir qabul qilyapman, bo'ldi, o'tib ketdi emas. Men shunaqa fe'lli insonman o'zi, odamlarni taqdiriga shunchaki qarolmayman. Ko'pchilik savol beradi, nima uchun bu ko'rsatuvda? Siz qiyin emasmi, zarilmi sizga birovning muammosi, to'g'ri? O'zi shunda ham muammolarimiz ko'p. Har birimizni zarilmi menga degan savol tug'iladi. Lekin bilasizmi, men har doim bir narsani o'zimni oldimga tugib qo'yganman. Kimdir sizdan yordam so'radimi? U shunchaki yoningizga kelmadi. Bilginki, seni manzilingni unga Alloh berdi. Demak, sen unga yordam qilishing kerak. Sen shu yerda bo'lishing kerak. Shu ko'rsatuvda men boshlovchiman, men sababchiman. Kimnidir og'irni yengil qilish uchun hozir ma'noda o'sha o'rtadagi ko'prik sifatida. Bu dunyoda hech narsaga erisha olmaysiz deb aytadigan ikki xil odamlar bor. Sinab ko'rishdan qo'rqadigan va muvaffaqiyatga erishingizdan xavotirga tushadiganlar. Bugungi kungacha albatta eng avvalo mehnat, o'rganishlar, men hammasini bilaman demaslik, ustozlardan
uyalish deymiz qaysidir ma'noda. Men bilaman-ku, endi bu yoqqa kerak emas degan gapni aytmasdan har safar nimadir o'rganish, hattoki shunchaki gapirayotgan gapli odamlardan ham ustozimiz o'zi shunday o'rgatganlar, qayerda yursang ham odamlarning gapiga, qilayotgan qilig'iga, umuman munosabatlarga e'tibor bergin debdi. Eng oson efirda gapirish mumkin bo'lgan podvodka deymiz bizning tilda, ana shu narsani o'sha odamlarning o'zidan olasan degandilar. Va bu haqiqat. Biz kitobiy so'zlar bilan deyiliga, qaysidir ma'noda efirga chiqib o'sha kitobiy qizil so'zlarni aytadigan bo'lsa, hech kimning e'tiborini torta olmaymiz. Lekin biz odamlarni ichidan, o'zidan bo'layotgan narsani olib gapiradigan bo'lsak, biz ko'proq e'tibor tortamiz. Chunki biz ularni ichidamiz-da. Shuning uchun mana shu o'rganishlarim, mehnatim, qolaversa, yaqinlarim, ustozimni, ota-onamni qo'llab-quvvatlashi, menga bo'lgan ishonchi, ishonch odamni yuksaltirar ekanda, o'ziga bo'lgan ishonchini orttirilishi ko'p joyda insonga kuch bo'lar ekan. Albatta, yiqildim, qoqildim, menga ishonmaganlar ko'p bo'ldi. Qo'lingdan hech narsa kelmaydi, sendan chiqmaydi. Bu kasb egasi deganlar ham bo'lgan. Va mana shular bo'lgani yaxshi bo'lgan ekan, bilasizmi nimaga? Chunki aynan mana shu insonlarning gapi uchun ham men bugun shu yerdaman. O'zimga, ularga emas, men o'zimga isbot qila oldim. Nahotki degan savol, o'sha savolligicha qolgan joyida men o'zimga isbot qila oldim. Men lekin bugungi kunda o'zimni zo'rman deb bilmayman. Men hali ko'p o'rganishim kerak. Taqdirni inson o'z qo'li bilan yaratadi. Zero shoir aytganidek, g'oyibdan keladigan baxt bu bir afsona. Bolaligimda juda ham erka bo'lganman, sababiki 3 farzand dunyoga kelib, bittasi 3 oy, bittasi 9 oy, bittasi 6 oy yashab dunyodan o'tgan ekan. Endi tasavvur qiling, ona uchun yoki ota uchun bu qanchalar qiyindi, qanchalar og'ir. Xullas, ulardan keyin onam bo'ldimi, boshqa tug'mayman, tug'sam qo'limga farzand ushlamas ekanman degan bir xayolga borgan ekanlarda, otam, onam juda qattiq ezilishgan. Keyin Alloh meni bergan ekan, hattoki o'zligi ham bilmay qolishgan va meni ismimni qo'yishmagan ular. Isming bilan tug'ilgansan deyishadi, ya'ni dunyo turgunicha tursin, o'lmasin degan ma'noda qo'yilgan ism, ya'ni tug'ilishim bilan shu ism bilan tug'ilganman. Shu bois ham men juda erka qiz bo'lganman. Onamning onalari, buvimlar, hattoki ko'chaga olib chiqqanlarda ham shu xifchim bilan yurar ekanlarda, kimdir yonimga yaqinlashsa, ya'ni bolalar, chetga o't, tegma, kasal bo'lib qolmasin meni bolam, nimadir yuqib qolmasin degan maqsadda. Ozgina ovozim chiqsa, voydot hozir o'lib qoladi, nima bo'ladi endi deb qo'rqib ketar ekanlarda, meni yig'lashim ham mumkin emas ekanda, 3 odam tepamda, pashsha ham hattoki senga qo'nmagan deyishadi, shu darajada meni asrab avaylashganligidan. Shu bois odamni erka qizlari bo'lganman, birinchi farzand bo'lganman. Lekin shu erkanligim haligacha bor. Aytganimni qildirishim, qat'iyatligim, dadam meni lafz qildingmi bir narsani, gapirdingmi o'shani aytganini qilishing kerak deb o'rgatganlardi. Juda ko'nglim bo'sh qiz bo'lganman, shu bilan bir qatorda juda mehrli bo'lganman. Bugungi kun ulg'ayib, bir narsamni ozgina o'zgartirdim desam bo'ladi. Juda ishonuvchanman. Juda ham. Hozir ham ishonaman. Hamma narsani to'g'ri qabul qilishga harakat qilaman. Lekin biroz yillar o'tgandan so'ng, hayotni ko'rganingizdan keyin ishonish degan narsa ozgina kamayar ekan atrofga, odamlarga, lekin butkul bu xarakter yo'q qilib bo'lmas ekan. Haliga aytgan gapim, xarakter shakllangan. Agar hayotingdan xotirjamlik topishni istasang, biroz kut va orqangga qarab unutganlaringni esla deyishadi. Qahramonimiz aynan shu jihat uni murakkab vaziyatlardan chiqishiga yordam berishini ta'kidlaydi. Birinchi qahramonim ishonganim, menga bugungi kunga qadar hattoki hayotdan o'tib ketgan bo'lsalar ham o'sha kuchlarni his qilaman. His qilaman sababiki men otamni qizi bo'lganman-da o'zi. O'sha bolaligim bog'chadan tortib deylik. O'zlari olib borib kelardilar, maktabda ham hamma majlislarimda otam qatnashardilar va otam ham shu deyarli shu sohada san'at arbobi, O'zbekiston san'at arbobi, kompozitor, professor Farhod Alimovning qizlariman. Bu sohaga kirib kelishimda ham aynan otam sababchi bo'lganlar, sababki uyimizda juda ham ko'plab san'at arboblari, shoirlar, yozuvchilar, rejissyorlar, juda katta arboblar uyimizda doimiy ravishda mehmonda bo'lishardi-da. Shu qozonda qaynagan bo'lsam kerak-da bolaligimdan. Otam, ya'ni oilam sababchi desam xato bo'lmaydi. O'z umuman jamiyatda o'z o'rnimni topishimda birinchi o'rinda otam sababchilar. Hattoki radio efirlarimdagi gaplarimni eshitib ham
eshitayotganlarni bilmayman. Kechqurun uyga kelganimdan keyin qizim mana bu yerda sal noto'g'ri nafas olding yoki mana bu yerda bunday deding, bunday emas, mana bunday bo'lish kerak degan gapni aytib ketardilar-da menga. Hayron qolardim. Shu darajada meni hamma narsamni kuzatardilar-da va har doim menga aytganlar, "Men senga ishonaman. Sen zo'rsan." Shuni bilib qo'y, men har doim yoningdaman. Men har doim nima bo'lishidan qat'iy nazar seni qo'llab-quvvatlayman. Ular olamdan o'tib ketdilar. Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Juda ham umrlarini uzaytirishga farzand sifatida harakat qildik. Lekin dard bedavo ekan, o'tdilar, lekin bilasizmi? Men eslamagan kunim yo'q. Gaplashmagan kunim yo'q. Ota onani yo'qotish deyliga yoshing 40 dan o'tib, otang 80-90 ga yetgan bo'lsa ham, to'ylar edi degan gap bor-da. Masalan, to'ylar ekan, mayli Alloh rahmat qilsin deb. Yo'q. Shunda ham o'zingni bir yetimdek his qilar ekansan-da, buni boshdan o'tganlar bilar ekan. Buni his qilganlar bilar ekan. Ota-ona yoshimizning ichida bo'lishdan qat'iy nazar, ular bizga kuch ekan, quvvat ekan. Oilada hamma yaqinlarim bilishadi, hattoki onam ham bir xil payt urushib qo'yadilar, tergab qo'yadilar. Men juda qattiq qo'l odamman, to'g'risini aytishim kerak. Juda ham qattiq qo'lman. O'rtoqlarim ham hattoki bunchalik bo'lmagan ishat. Qattiq qo'l deganda farzandlarimni urib tarbiyalash emas, talab qilish, qolaversa aytildimi, men o'zimdagi bor xarakterni ularda ko'ryapman, xudoga shukr. Aytdingmi, va'da berdingmi, demak bajarilish kerak. Qila olmaysanmi, va'da berma. Uyimizda mana shu qonun bor. Qolaversa o'g'il bolam aytilgan ishni qilish kerak. Nima bo'lishidan qat'iy nazar. Hattoki uy ishlarida ham o'zi o'qishi bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, munosabatlar bo'ladimi, hammasida qattiq qo'l bo'lganman. Lekin shu bilan bir qatorda qattiq urushib qo'ygan taqdirimda ham har doim aytaman. Bir kunda juda ham ko'p marotaba ularni quchoqlayman. Ularni qanchalik yaxshi ko'rishimni aytaman. Va har doim aytib qo'yganman, bitta narsani bilib qo'yinglar. Juda qattiq qo'yib, hattoki ko'zingizga sizlarni yomon ko'rinib, ya'ni sizlarni yomon ko'rib urushayotganda bola shunaqa deb o'ylaydi-ku baribir. Shunaqa xayol kelgan taqdirda ham onam meni o'shanda ham shu xayolni kelingdan chiqarib tasha. Men seni juda ham yaxshi ko'raman. Allohga behisob shukrki, mana shu farzandlarni Alloh menga berganiga. Katta o'g'limga aytaman, yaxshi ham borsan, men tirgagimsan, meni yordamchimsan, yaxshi ham borsan deyman. İkinci oğlumga aytaman, yaxshi ham borsan. Meni mehribonimsan. Doim ishdan kelishim uchun qo'ng'iroq qilasan, choy qo'yib turasan, kasal bo'lsam xabar olasan. Shu gapni akamga ham, menga ham aytasiz dedi. Chunki hammaning vazifasi bor-da, hammaning o'z o'rni bor, vazifasi bor deyman. Shuning uchun va farzandlarimni birinchi oldiga qo'yadigan talabim bir-biringni ayalaring deyman. Ayalaring, mana 3ta farzandim bor. Farzandim nechtaligini hech qachon aytmaganman. Endi men intervyu berib aytayapman. Bir-biringni aya. Bir-biringa juda ham keraksan. Eng yaqin odamlar bu sizlarsizlar. Shuni bilinglar. Mehrli, oqibatli bo'lishga harakat qilinglar deyman. Ertaga qaytadi bir-biringdan deb ko'p o'rgataman. Chunki o'zimni hayotimda bo'layotgan, ko'rayotgan taqdirlarimni ko'rib, yana ham ularga bo'lgan shu iloji boricha nasihat va uyda shu holatni, muhitni shu darajada chiroyli qilish bu qolgan hozir oxirgi vazifam. Ro'zg'ordagi, oiladagi baraka erkakning qancha topishida emas, ayolining qanotiga shukr qilishiga bog'liq. Agar tushunish, ishonch, qo'llab-quvvatlash bo'lmasa ekan, oilaning muammolarini hal qilish mushkullashadi. Turmush o'rtog'im birinchi o'rinda, turmush o'rtog'im doim qo'llab-quvvatlaydilar. Ijodkor ayolni turmush o'rtog'i qo'llab-quvvatlamasa, menimcha bu sohada ishlash qiyin bo'lsa kerak. To'y xizmatlari deyilgan, misol uchun to'y xizmatlariga chiqmayman, biron bir boshqa bir tadbirlarga chiqmayman. Nega chiqiy hozir endi bu xizmatlar o'zgacha, boshqacha, oldin boshqacha edi, bugun tartibda hammasi desam ham yo'q. Qancha xohlasang ishxonangda, ya'ni o'zingni, faoliyatingni ko'rsatib ishlashing mumkin, lekin men seni to'y hashamlariga chiqarib qo'ymayman. Degan gapni aytadilar. Roziman shunchalik meni shu kasbimda qo'llab-quvvatlab turganlari uchun ham.
kasb yuzasidan juda ko'p joylarda bo'lamiz. Syomkalarimiz hattoki mana kechki syomkalar ham bo'ladi deyligi. Shuning uchun ham agar ishonch bo'lmasa, agar muhabbat bo'lmasa o'rtada siz u yerda bemalol ishlay olmaysiz. Halovatingiz yo'qoladi, yuragingiz halovati yo'qoladi, to'g'rimi? Deylik, oilangiz notinch va notinchlik bo'lgandan keyin bu oiladagi o'sha munosabatlarning buzilishiga olib keladi o'z-o'zidan. Ishonchdan keyin oilada er-xotin munosabatining o'rtasida bitta to'lqinda suzish ham kerakmi deb o'ylaymanda. Agar er-xotin bitta to'lqinda suza olsa, ular bir-birini tushuna olsa, ularni o'zaro suhbati bo'lsa, mavzulari bo'lsa, bu sevgi yana ham kuchayadi. Bizda aynan shunaqa. Biz bir-birimizga maslahat bera olamiz, biz bir-birimizni yaxshi tushunamiz. Biz soatlab deylik, farzandlar bo'lmasa ham bizda shunaqa narsa bor, biz soatlab maslahatlashishimiz mumkin. Misol uchun men taklif qiladilar tushki ovqatga, alohida farzandlardan tashqari ham chiqib turamiz va o'sha yerda 4 soat, 5 soat o'tirib biz maza qilib suhbatlashamiz, maza qilib gaplashamiz, ijod haqida gaplashamiz deyligi zerikib qolmaymiz. Shu zerikish bo'lish kerak emasmi deb o'ylaymanda oiladagi munosabatlarda. Ana shundagina sevgi yana ham kuchayib borsa kerak. Hamma gap oddiylikda. Oddiy bo'lish, oddiy yashash, oddiy sevish kerak. Chunki hayotning o'zi ham juda oddiy. Men havas qilaman bir xillarga. Misol uchun yomon vaziyatda ham kulib turadigan deyligi, misol uchun har qanday vaziyatdan tabassum bilan chiqib ketadigan hamkasblarimga, qizlarga, ayollarga misol uchun. Yoki bo'lmasam hali umuman tanimaydigan inson bilan xuddi bir necha yillik dugonalardek gaplashib ketadigan insonlarga. Men unday qila olmayman, bilasiz. To'g'risini aytaman. Men unaqa emasman. Men unaqa bo'la olmasam kerak. Men qarashlarim to'g'ri, oddiy. Qarshimda turgan insonga ortiqcha bir lutf ko'rsatish deylik, yoki bo'lmasam ortiqcha bir maqtab yuborish bu menga emas. Men uni ichimda u insonga bo'lgan munosabatimni o'zimga o'zim bildirishim mumkin. Boshqacha deb o'ylardim, lekin juda yaxshi inson ekan. Lekin uni aytish uchun vaqt kerak menga, tushunyapsizmi? Men o'sha aytib qo'yishim kerak hozir emas. Vaqt keladi, qachondir aytaman. Unga bo'lgan muhabbatim ortayaptimi? Demak, aytaman bu odamga qachondir. Eng yomon ko'rganim yolg'on gapiradigan insonda chiqish olmayman. Ya'ni chiqish olmaganimda ham qanday? Oldin jahlim chiqib, u odam bilan umuman munosabatni uzishim mumkin edi. Lekin hozir menimcha ulg'aydim. Qabul qilaman. Men bilyapman. Sen mazza qilib gapir shu gapni. Men qabul qilyapman. Unga shunaqa ko'rinyapman. Lekin men bilyapman-ku asli nimaligini, gapni negizi nimaligini. Qabul qilaman, gapini eshitaman, lekin o'zim uchun xulosa qilaman. Boshlovchilar Tursunoy Alimova va Rano Alimova haqida gap ketganda, ularni ko'pchilik opa-singil deb o'ylasa, ayrimlar egizak deb taxmin qilishadi. Tursunoy Alimova bu savol sirligicha qolishini istagan bo'lsa ham, biz oydinlik kiritishni lozim topdik. Opa-singilmisiz deyishadi, ko'pchilik opa-singil deb biladi, kimdir ovsin deb biladi. Xullas, versiyalar, variantlar ko'p juda ham. Aytmaganmiz hech qachon ha deymiz, ketamiz, ha deymiz, ketamiz. Ba'zilar ana kuladi. Juda ham ko'p bo'ladi bu holat. Falonchi san'atkorni ko'rdim-da, otangiz boshqacha odam edilar, juda yaxshi inson edilar, men dadamni maqtayotgan ekanda ko'p bo'lar shu payt xijolat bo'lib qolaman. Indamay rahmat, rahmat deb turaman. Chunki men ham Farhod akamni qizlardek his qilaman o'zimni deydi-da, chunki odamlar bilan ko'p endi bizni xuddi otamni qizlardek bo'lib ketganda Ranoy ham ko'p borardi uyimizga. Albatta, sen ham dadamni qizisan deyman-da. Xullas, nima demoqchiman? Rano bilan bir 22 yillik dugonamiz. Juda yaqinmiz. Oilalarimiz, farzandlarimiz, bir-biri bilan do'st, begona jigardek bo'lib ketgan bo'ladi insonlar, xuddi shundaymiz. Ovozimizni tembrini ham bir-birimizga o'xshatishadi odamlar. Biz o'zimiz ham ishonib ketganmiz opa singil degan so'zga. Albatta, mana shunaqangi bir yaqinlarim bor va bilasizmi, mana shu qadrdonligimiz shu yilgacha
davom etib kelayotgan va men ishonch bilan aytaman, bu yana juda ham ko'plab yillar bardavom bo'ladi bilaman, chunki ishonaman. Bu Zamina FM komandasi Oybek Aliyev ustozimiz boshchiligida yig'ilgan komanda, haqiqiy ma'noda komanda. Komanda degan so'zni hamma guruhga ishlatib bo'lmaydi. Guruh boshqa, komanda boshqa deb aytarlar-da Oybek ham. Biz bir-birimiz bilan har kuni gaplashmasak, o'zimizni o'sha Telegram gruppamiz bor, har kuni hazirlashmasak bo'lmaydi-da. Biz shunaqa odamlarimiz va uchrashuv paytida bir oyda 2-3 marta uchrashamiz. Endi bilasizmi? Men o yerdagi mazzani qanday mazza qilishimizni tushuntirib bera olmayman-da. Shunaqa ijodiy suhbat, u yerda hamma ijodkormi, ijodiy suhbatlarimiz ham bo'ladi, hazillarimiz bo'ladi. Mazza qilamiz. Suzamiz mazza qilib-da bir dengizda. Va har qanday kunda to'ylar qilamizmi, yaxshi yomon kun bo'ladimi, doim bir-birimizni yonimizdamiz, qo'llab-quvvatlaymiz, bir-birimizdan ilhom olamiz, bir-birimizdan o'sha ijodiy nimadir boshlayotgan bo'lsak, nima qilsak bo'ladi, nima deysan, qanday fikrdasan degan bir yoshimiz turlicha bo'lsa-da, Oybek ham, Oybek Aliyev qolaversa hamma komandamiz bilan birgalikda bitta yoshda xuddi muhokamalar bo'ladi. Bu munosabatlarni saqlab kelinishi, demak, bir-biringizdagi o'sha bir yuragingizning ichidagi, qalbingizdagi javharni topa olgansizki, qancha odamlar bordi bu yerda, qanchasi chiqib ketmadi. Bir-birimizdan topa olganmiz o'zimizga kerakli bo'lgan narsalarimizni va bu biz baxtlimiz. Mana shunaqangi yaqinlik, mana shunaqangi qadrdonlar boradan men juda ham xursand bo'laman. Ishongan insonlarim bordi. Qiz farzand jannat kaliti deyishadi. Ikki o'g'ildan keyin oilada tug'ilgan qizaloq uning yashash tarzini, qarashlari va hatto o'zini ham o'zgartirib yuborganini ta'kidlaydi. Qiz farzandlik bo'lishni juda ham istaganman. Hattoki do'konlarga kirganimda qizlarni tomoniga o'tib ketib qolardim va kiyimlarini ko'rib farzandlarim kurishardi, nima qilyapsiz, bizga qizlarniki kerakmi? Havas qilardim-da, juda ham qaniydi, men ham qizli bo'lsam, o'sha narsalarni olib bersam degan yaratganga behisob shukrlar bo'lsinki, Alloh menga qiz farzand ato etdi. Va bu bilan juda ham baxtlimiz, chunki ikkita katta farzandingiz bo'la turib, keng bir chaqaloqlik, ya'ni farzandli bo'lsangiz boshqacha katta bo'lar ekanda, va tez katta bo'lib ketar ekanda. To'xtab turmunchu tez katta bo'lyapsan deyapmiz, chunki sog'inyapmiz o'sha kichkinaligingda, to'xta, shoshma deb qo'yamiz. O'zimni onam Allohga behisob shukr mani og'irimni yengil qiladilar. Go'xida mana shunaqangi syomkalar kech boradigan paytimda ko'pincha farzandlarimni tashlab ketaman, bemalol yaxshi ham borlar. Lekin onam bilan meni umuman bir-birimizga o'xshamaymiz, ya'ni xarakter jihatdan onam umuman kam gapiradigan odamlar. Hattoki yaqinda ustozim ham aytdilar, onamni ham taniydilar Davobek Aliyev. U boshqa odam. Siz onangizga mikrofon berilsa, umuman gapira olmayaptilar. Sizdan mikrofonni tortib bo'lmayapti deyaptilar-da. Shunaqa insonmiz. Shunaqamiz. Onam bolaligimizda bir xil onalar bor-ku, faqat yaxshi gapirib, chiroyli so'zlar bilan mehrini ko'rsatadi. Bir xil onalar bor, mehrini shirin ovqatlar qilib, kiyimlarni vaqtida to'g'irlab. Hamma onalar har xilda, hamma ham gapirishga usta emas, misol uchun. Men onam gapga usta emaslar, lekin boshqa tomonlama mehr ko'rsatardilar-da bizga. Hali ham on shunday shundaylar. Nimadir tansiq ovqat qilgan bo'lsalar, qayerdasan, kela qol, tez mana shu narsani yeb ket, shuni senga ilinib turibman deyilardi. Onani bora yaxshi-da, baribir. Lekin men boshqachaman. Qizimga men boshqacha bir mehr beraman. Gapirib, bir kunda go'zalim, asalim, jonim, sandagi go'zali yo'q bilasanmi, sandagi aqlli qiz yo'q degan gaplarni ko'p gapiraman. Qizim juda ham 1-2 marta ishxonaga kelib, xohlayapti bog'chaga ham bormaslikni, maktabga ham darrovda sevimli telekanalga kelib ishlashni xohlayapti. Keyin menga tushuntirdim, yo'q, unday bo'lmaydi. Jurnalist bo'lishni xohlamayman nimagadir. Uni ko'proq o'sha hozirdan, bolaligidan vrach bo'lishi uchun unga maslahatlar, tavsiyalar berib boryapman. Endi bilmadim, baribir yosh katta bo'lgandan so'ng tanlash o'zidan, hech qachon baribir to'sqinlik qilmayman, lekin tavsiyalarim shu bo'ladi.